Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli tomoshabinlar. Aka-ukalar, xudo xolasa mana shida bir jup molimiz bor. Abduvahid Uz kanaliga xudo xolasa obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yinglar. Bunda fastiyanni pul yengil mollar chiqadi, xudo xolasa. Akalar, bu yil 2026-yil 3-fevral hafta kuniga seshanba aka-ukalar. Adresimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Kattaqo'rama qishlog'ida o'zimizda mini fermachamizdamiz aka-ukalar mana. Hop, katta az 2 dona kichkina maydasidan video syomka qilishdi. O'zimizga aka-ukalarlik qildik. Hop, monasi 90 plus xudo xolasa. Monasi 88-87 sm chiqyapti. Buni ham 85 plusga olinaveradi. Hop, ikkalasi ham misni bo'zak, xudo xolasa aka-ukalar, monasi sut ham ichaveradi. Nima ham qilaveradi? O't ham yeveradi. Oyoq qo'li sog'lik salomatligi zo'r inshaalloh. Hop, ikkalasi bir joyga bo'lsa 10 million 500 mingdan 21 million so'mga olib borib beramiz. Vodiy bo'ylab dastlabkasi bor. Yakkalashga plus minusi bor akalar. Xudo xolasa plus qilib beraman, minus qilib beraman. 10 million 500 mingdan bir joyga bo'lsa, iloji boricha bir joyga sotamiz. Bular chunki ikkalasi bir joyda yaxshi yuradi. Ham haliga molim yo'q degan aka-ukalarga bittasi bo'lsa yosh bo'zak, yemasdan qiynaydi. Undan ko'ra bir yerda bo'lsa ikkalasi talash tortishib yuradi, xudo xolasa. Hop. Shu ikkalasini xudo xolasa vodiy bo'ylab dastlabkasini qilib beraman aka-ukalar. Bemalol ekran ostiga nomerlarimizni yozib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Hammani chorvasiga Alloh taolo barakatini yog'dirsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.